Ya rahmat. Qarsanglar. Bravo. Assalomu alaykum. Rahmat. Rahmat. Juda ham go'zal qo'shiq, juda ham bir xotiralarga qo'l bo'lgan yostiqlar ko'z yozib oldi deb aytmoqchi bo'lyapsan. Rahmat. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Sal holatdamiz. Qo'lda bir qadah sharob deb so'zlardan chiqa olmayapmiz. Afzalga xush kelibsiz. Bular ashulaga berilmaydi-da bular. Berilib eshitish kerak. To'ppa-to'g'ri, beriladi buni ham. Berilib eshitdik. Berilib eshitdik. O'sha qo'shiq ichida edik biz. Sezmadingizmi? O'sha sahrolarda haligi stol bilan stulni qo'yib shaxmat o'ynayotgandek klipida. Bir-birimizga qarab, endi yurish navbati sizdan deydi-ku. Shuning uchun yuramiz, bu yoqqa yuramiz. Qani marhamat. O'zingiz qalaysiz? Afzal aka, yaxshi keldingizmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Ha, rahmat. Ko'rganimizdan xursandmiz. Bujonni ham ko'rib xursand bo'ldim. Rostdan. Shu yerdamisiz? Bujon hozir. Men o'zim quyib beraman. Men yani bujon dedilar endi. Menga bujonni ishlatgim kelmayapti. Nargiza Abdullayeva. O'rniga to'g'ajalar. Xullas aziz do'stlar, Siz? bu nima edi bu? Konditsionерmi? Ha? Konditsioneri? Konditsioner ham shunaqa yonadi-ku, ha? Hozir issiq havo chiqaradigan konditsioner. Sovuqga qo'ysak bo'lmaydimi? Yo'q, buni ilojisi yo'q. Men yelpib turishim mumkin. Bu faqat sizni haligi barmog'ingiz olingan, faqat sizni barmog'ingiz ishlaydi, yo'q qolganlardan ishlaydi. Qarang, qizib ketdi. Mabodo istib olishingiz mumkin. Taxtingizdan, muzlagan bo'lsangiz. Yaxshi. Mana hozir men biz oshxonaga birinchi marta kiryapman. Rahmat, Ra'no. Oshxonadamiz. Mabodo yodlardan ko'tarilgan bo'lsa eslatib qo'yapman-da. Aziz do'stlar, bu yer oshxona. Men bilmayman-da, bu yer qayerda? Bu yer oshxona. Siz oshxona qira olasiz. Bu nima? Tova. Tova. Bu qopqoq, ha? Ha, qopqoq. Aziz do'stlar. Bo'ldi. Tanishyapmiz oshxona bilan. Skagorodka. Siz qo'ying. S bilan ketadigan so'zlarni aytmay turing, iltimos. Non yasashib, nima dedingiz? Qaytadan nima dedingiz? Yo'q. Hozir to'g'risini topib olib keyin aytamiz. Etsinlar, Nargiz ayting. Ayting. Skagorodka. Skоворodka. Skоворodka. Ruschasiga. Kadr ko'p ishlatishadi bular. Tova. Nargizaxon, siz S bilan, Sh bilan boshlanadigan so'zlarning iloji boricha aytmang, xo'pmi? Ani tez aytishsiz bor-ku. Oddiydami shuni? Ko'rganmisiz? Ko'rdingizmi? Mana ko'pchilik qo'shig'ini hit qila olmayapti. Bu inson oddiy tez aytishni hit qilib mana mashhur bo'lyapti. Ko'ryapsizmi, Afzal aka? Biz qo'shiq yozib o'tirmiz. Nega hali aytolmayaptilar? Hozir xizmatlarga tez aytishlar bilan chiqyaptilar hozir. Bo'ldi, sizga 5 yil muhlat. 5 yil ko'p emasmi? Ko'p emasmi 5 yil? Yo'q. Hozir yana tez aytishamiz. Xo'p. Hozir esa bu yerda biz yaqindagina Nargiza bilan bitta video ko'rdik, Nargiza. Mana shuni Dilniyoz tayyorlab bersalar zo'r bo'lardi, dedikmi? Yaxshi videomish qilib. Bo'lardi. Yaxshi. Tamom tayyorlanish videosi. Bildim. Men tayyorlay olaman. Hindistonlik. Albatta, mana hozir tomosha qilaylik. Gapiryaptilar. Ha? Nimadir demoqchi? Ya, pirajka qilayotgan emasmi, domma hindistoncha. Pirajka emasmi? Odam xafa qilmang. Men pirajka qila olmayman. Oson. Mana hozir ko'rib oling, keyin tayyorlaysiz. Marhamat. Afzal aka, siz ham ko'ringchi, agar tayyorlasak birga tayyorlaymiz, qo'limizdan kelsa. Qani? Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Tut такой красавчик. Hey, bugun men oshxonada, hey, sizlarga bir nonushta. Hey, tayyorlab beraman ana. Hey, qani bugun hammanglar. Manding. Mana bugun oshxonada, beatbox bo'yicha Afzal aka Husanov, har tomonlama shapaloqlar, qarsaklar. Afzal aka rostdan yordam bermoqchimisiz, rostdan? Mana yordam berdim. Mana shunday musiqa bilan, ha? Ovozda bo'lsa ham deydi. Ovozda bo'lsa ham. Gap yo'q. Bo'ldi. Men tushundim. Avvaliga nonni chiroyli qilib kesib tovaga joylab olar ekanmiz. Oralariga keyin pishloqni qo'yar ekanmiz. Sariyog' solasiz o'rtasiga. O'rtasiga sariyog' solib yaxshilab kesilgan joylariga pishloq qovurar ekanmiz. Keyin kolbasa, o'rtasiga tabga ko'ra sosiska, kolbasa, nima bo'lsa, Tuxumni sarig'i. Dilniyoz, siz tuxum ham bor edi o'rtasida. qo'yamiz. yo'q, o'sam. Qiynalib ketasiz. Baytib yemang. O'zimdan ustiga tuxumni sarig'ini aniq qilasiz. Piyoz ham to'g'ri olsangiz bo'ladi ozgina. Musiqiy bezak sizdan Afzal aka. Qolgani zo'r bilmayman. Mana. Rahmat azizlar. Biz kutgandik, biz bilgandik. Qochib keling. Qani bir qoyillating. Qani yo, o'zi uyda ovqat qilib turasizmi? Chetidagi
Patrononmidi boyagi? kesilgan nima deb patron. o'yladingiz? Yo'q, anaqa Keling, keksga turayman o'xshadi. mana. Yo'q. Pishirib olamiz. Xo'sh, bo'ldi. Qarang, uyda ovqat qilib turasizmi o'zi Afzal aka? Yo'q, lekin Tinchlik saqlash uchun baribir har bir erkak menimcha oilani saqlab qolish uchun Bo'ldi. Qarang, biz masalliqlarni tayyorlab bergunimizcha sizdan bitta qo'shiq tinglasak, ana undan keyin mayli. yoppasiga boshlaymiz. uni eplaymiz lekin. Yigitlar haqida bitta qo'shiq Yigitlar. aytib bering. Endi siz qizlar haqida so'raymiz. Albatta yigitlar haqida so'raysiz. Bo'ldi. Men sizga hozir o'zim mikrofonni olib Bor. kelib o'zim bo'ldi. Afzal aka sizni xizmatga qo'ydik. Mana bu pichoq. Shaxti bo'lsin, Oyi. ahdi bo'lsin yigitni, ori Ha, bo'lsin, yigit. g'ururi Yigit. bo'lsin yigitni. Yigit. Oshxonaga Shahringiz bo'lsa, o'tsin. yigit. Bugun kim ovqat tayyorlash kerak? Bugun Afzal akam Nafsi bo'lsin Mabodo. Yigit Maylimi? albatta. sizga Pishtirmadi xushlanadi, va shaxta bo'lsin. Shunday. Afzal aka mana u darajada qiyin emas ekan. Mana Bizani pishganda chaqiring dedi-ku. Ya, o'zingiz aytdingiz-ku, men uyda tinchlikni saqlash uchun ba'zan Oilani saqlab qolish. oyda 30 kun bo'lsa 29 kun ovqat qilib turaman deb. Nimaga bir kun qilmaysizmi desa, bir kun qolganini isitib yeymiz deydi. Yo, o'zi ovqat qilib turasiz uyda? Ha, o'shani Covid paytlarida mana hech kim turolmay qolsa, o'shanda qilganman bir marta osh. Osh. YouTube'ga qarab. YouTube. Birinchi martami? Yo'q. Birinchi marta yo'q. Bo'lishi qilganman. mumkin emas. Ovqat qilib turasiz-ku menimcha. Yo'q. Qilmaysiz? Bir xil akamiz, ko'rdingizmi? Men ham malakamni mana shu yerda oshiryapman. Yolg'on, Ko'rsatuvda. biladilar. Hozir Kim? o'zimizda Erkak kishi hammasi ovqat qilishni biladi. Bilishadi. mayli, mayli. Choyxonalarda qilasizlar. Aytganingizdek bo'lsin ilohim. Mayli aytganingizdek. Afzal aka yaxshi choyxonalarda. niyatli. Yaxshi niyat. Choyxonada o'tirib, ovqat Qo'yxonada hamma bilmaydi, baribir 3-4 kishi biladi. Shunaqa. Qolganlar shu yoniga 15 tasi nafsi buzuq shu kelib bizaga o'xshab yeb ketadiganlar qolganlar. yaxshi. O'zi eng sevimli taomingiz Osh yaxshi ko'raman. osh. Ha, bo'ldi. Shuning uchun ham YouTube'ga qarab osh qilgansiz. Ha, Gap yo'q. Osh qilishni ham oshni qilib turib YouTube'da ko'rdim, mana buni go'shtni anaqa qilar ekan, sabzi to'g'rar ekan, bilasizlar. Keyin hammasini bundoq xolodilnikdan olib sal anaqa qilib qo'ydim. Keyin sabzilarni so'lguncha so'ldirib, keyin guruch soladigan paytda qarasam hali go'sht solmanman-da. Sabzi pishib bo'lgan. Keyin alohida tovoqqa yog' solib turib, o'tda go'shtni tez pishirib olib turib, keyin sabzini ko'tarib, tega davom etib ketdim. Yana ichiga solardim. Haligi bo'ladi-yu, to'yda navbatchi guruhlari qo'shiq aytib turgan paytda birrov keladi, go'sht birrovga kelgan ekanda, keyin qarasa o'rta yaxshi, keyin navbatchi bo'lib qolib ketib qolgan. Hofiz kech qolgan. Xullas, ishyapmiz ham bu yerda oshxonada javlon urib xizmat qilyapmiz. Nasib bo'lsa, Miz demang. javlon urib xizmat qilayotganlar lar bor. deng, Men ham o'sha ro'yxatda oxirida bo'lsa ham borman. Biz o'rgatib turibmiz. Juda qiyin bo'lyapti, lekin o'rgatish Juda qiyin. Rahmat. Qattiq Yaxshi o'qigan ham bular. borsizlar, yaxshi ham borsizlar. Mana. Nonni orasiga pishloqni shu darajada mahorat bilan qo'yish kerakki, Osh pishirganingizni eshitdik demadingiz. osh pishirganingizni eshitdik. Go'shtni qanaqa qilib qovurib joylaganingizni ham eshitdik. Menimcha bunaqasi bo'lmagan. Agar sizda ham bo'lgan bo'lsa, izohlarda qoldiring. Chunki baribir erkak kishi nimadir ish qilmoqchi bo'lsa, astoydil muhabbat bilan yondashadi-da. Rostdan. Qo'shiq bo'lsin, ovqat bo'lsin. Yo'q, qo'lidan kelmasa ham u hech bo'lmasa bajaraman deb ayta oladi o'ziga. Yo'q, kimga, ssenariyda kim yozilganda, oshxonada kim pishiradi, kim pishiryapti? Mayli, endi birgalikda. Mana qarang, hozir ikkita nonni orasiga pishloq qo'ydik-a. Pishloq erib, haligi nonni bir-biriga birlashtiradi. Biz ham xuddi shunaqa, oramizda pishloq bo'lmasa ham biz birgalikda mehnat qilyapmizmi? Bu ham bir nonushtaga aylanib Voy, keting. Biz Shunaqa hammamiz- ham chiroyli qiyoslashlari bo'ladimi? Tez aytish bu. Ha, bu ham tez aytish. Ha? Tez eting. Qishda kishmish Buni pishmasmish. solarda, Kishmish pishsa, keyin pishmasmish. mamlaqamidi? Aha, Qilsa eslab o'rtasiga, qoldingizmi? Nargizani nima bilan mot qilishni bilar ekansiz? Ha, bo'ldi, shu bilan oradan yillar o'tdi. Endi gapirib o'tgandek, Aha. pochchamga o'rgatib qo'yish kerak shuni. Ha. Endi u yo'q, mana bu Qishda yo'q kishmish o'tganda. boshlanadi. Qishda kishmish desalar jim bo'lib qoladi. Adasi ana o'tsa qishda kishmish. Agar shuni to'g'ri aytsang, aytgan narsangni olib beraman. kelaman. işte. Ketib ko'rsalar bo'lar ekan. Afzal aka, siz ham bizni hit nimamizga qatnashasizmi? Bo'ldi, ustiga hozir tuxum sarig'ini solamiz. Shundoq sovorsiz, ana nonni ham bir-biriga qo'shib ketadi. Ikkita bo'pti. Ikkita bo'lsin, kattaroq-ku. Shunda sovuraman. Afzal aka, Anaqa o'zi tez aytishlarga qanaqasiz? Ya, Bu yaxshi. pishgan-ku, yopamiz. Ha? Nima qilay? Tuzi yo'q deb bo'lsa. Avval ozgina idishga aylantirib olaylik. Yo'q, o'zida bundoq. Yo'q, yaxshilab aralashtirib olsak. Hozir men idish olib beraman sizga.
deb Mana. ana shu. Biz bir oshxonaga kirmaylik ekanda. Ha. Zo'r. Qani. Yo'q, lekin ko'pchilik bo'lsa baribir boshqacha. ko'pchilik bo'lsa Yaxshi. go'zal. Bu sariqni o'zini emasmidi? Yo'q, Aralashtirib yo'q, Mumkin ekan. aralashtirganda- Shunaqasi ham mumkin ekan. Ozgina tuz ham, ha? Chunki tuzsiz bo'lmaydi. Yo'q. Bilasizmi, pichoqda ham aralashtirsa bo'ladi. Vilka Buni nomiga qilish kerak. Sanchiqida bo'lsa ham Yo'q, pichoqda ham bo'ladi. ayollarga pichoq berish opasnimi? Mayli. Mayli. Yo'q, bizaga hech ham xavfli emas. Biz ayniqsa xavfsizmiz. pichoq bilan gapirishadi-ku. Bilasizmi? deydi. Anoni Anoni Nima deyaptidingiz? Smoqliroq qayting deydi. hazillashdim. Qachon? Yo'q, rahmat. Yo'q, nari yoqqa kelganda keyin anaqa bo'ldi. Anaqa. Siz juda tirishqoqsiz. Xo'sh, Ana endi ishlab hozir qoldi. ustiga qo'yaman-da. Aha, hozir menimcha yaxshi bo'ldi. Ozgina Keyin qopqog'i keyin yopilganmidi? qopqa yopamiz keyin. Mana shuni yaqinlashtirib ko'rsatinglar. Aha. Kim aybdorligini Aziz do'stlar, ko'radi mana guvoh bo'lganingizdek, avval tabga ko'ra sosiskani qovurib olasiz, keyin nonni shuni To'g'ri. kesib olib, oralariga pishloq solsangiz va ikkita tuxumni chaqib yaxshilab aralashtirib mana bunday holga keltirsangiz, Ustiga mana qachon hammasi pishadi? birlashib bir jamoaga aylanadi xullas. Ana. Bir jamoa bo'ladi. Ustidagisi nimasi pishadi? Ustiga qachon pishadi? Pishloqlari bilan pishadi. Ha, Yuringlar. Bo'ldi. Ana endi uyga kiramiz, tayyor bo'lguncha. Afzal aka? dimlanib pishadimi? Ha, dimlanib. Nonga sariyog' surib Pishadi. yeb turamiz. Ha, ye? Ertalab Ha, nonushta qilmagan. Nonushta qilib kelmovdim. Aha, Oling, bo'ldi. oling, oling. Ketdik. Afzal aka marhamat. Ketdik. Birato'la yeb keling. ketamiz deb o'ylanmanda. Tayyor bo'lsa, albatta yeymiz. Gap yo'q. Qo'shiq juda ham chiroyli chiqibdi. Rahmat. Bu ayniqsa hozirgi zamonaviy saundlarga ham mos, xos bo'libdi. Yana bir narsani aytib o'tish kerak. Hozirgi kunda sun'iy intellekt bilan ham qo'shiq qiladiganlar ko'pda. Bu bastakorlarni qo'pol qilib aytganda nonini kamaytirmaydimi? Qanaqa bu holga qanaqa qarayapsiz hozir? Yo'q, men Jarayonlar qanaqa? Qabul aranjirovka qilishlar. qilaveraman, och qolmayman. Yo'q, lekin biz o'zimiz ham ishlatyapmiz sun'iy intellekt. Suno bor-ku. Suno, ha. Ha, zo'r yaxshi anaqalar qanaqadir she'rlar berishib nima qilsa bo'ladi deb 2-3 xil yo'lga solasiz. O'sha paytlarda Sanoqlar yoki qandaydir bir o'sha kuylanishga qiyin bo'lganlari. o'tgan o'sha she'rni tashab turib, qanaqadir tegi yo'nalishini berib, Janrlarni tanlab. taxminan bersangiz ikkitadan variantlar qilib beradi. Eshitib qaysidir yaxshirog'ini olib, endi aynan o'zini emas-u. Qaysidir Keyin- joylar, ha? Naqorot ha. mana masalan, ha? Taxminan Aytyapsizmi? yo'nalishini olsangiz bo'ladi, taxminan. Yaqinda ko'rdim, shunaqa chiroyli asar yaratilibdi. Endi hozir esimda yo'q, kim tomonidan ijtimoiy tarmoqlarda. Hozir sun'iy intellekt shunaqa qilayotgan bo'lsa, boshqalarga ish qolmaydi-yu deb o'yladim. Endi shuni aytayotgandim. Ko'rib chiqish kerak. U she'rni ham yozadi, masalan, shunaqa variant bor Sunoda. Xohlasangiz to'liq she'r yozasiz, qo'shiq qilib beradi. Yoki mavzuni berasiz, bo'ldi. Mavzuni o'zi she'r qilib, masalan, kuz keldi deb yozib qo'yasiz, bo'ldi. U keyin kuz keldi, barglar to'kildi. O'zi, hamma yoq anaqa yomg'irlar va bunaqa shitirladi, lekin qofiyalarni ko'rsangiz sal anaqada, G'alizroq, ko'rib chiqish kerak. Yoppasiga tarjima qilinganligi bilinib turadi. Lekin baribir bu ish narsaga xavf solmayaptimi hech qaysi bir ijodkorlarga? Yo'q. Masalan, kimdir ishsiz qolib ketadi degan. Chunki hozir o'zi umuman butun dunyoda sun'iy intellekt Uni rivojlangan sari ishsiz ko'pchilik qo'rqyapti. Yo'q, ishsiz qolib ketadi deganingiz, masalan, bastakorlar aynan o'shandan foydalanmasa, chetda qolib ketishi mumkin. Lekin foydalanib unda masalan, ovozni ham aytishyapti-yu, ovozni aytyapti, desa gitaralar chalib beryapti, rostakasimi. O'shalardan foydalanib ishlansa, zamon bilan ham nafas bo'lib ketilaveradi. Shoir kerak emas ekan bo'lmasam. Ishi yengillashadi. Yo, shoirlar baribir Aynan ko'rib qo'shiq chiqish uchun kerak. yoziladigan. Ko'rib Endi chiqish shoirlar kerak. juda ham kerak. Ya'ni bu matnni tuzish uchun demoqchiman. Ha, endi o'tdan faqat mavzuni olish mumkin. Qanaqadir gap kelmayotganda olasiz, lekin qofiyalarni qilish kerak bo'ladi. Qanaqadir bari o'z xohlagandek bo'lmaydi. Qatinidir to'g'irlab Aynan qo'yishingizga to'g'ri keladi. audioda emas-u, kliplarda ham qilishyapti-yu hozir. Klip mekerlar ham menimcha shunaqa o'zlashtirmasa, sun'iy intellekt bir ikkita kliplarni ko'rdim, shunaqa jadidlar, anaqalar o'tgan ajdodlarni rasmini qo'yib qo'ygan, o'zi qilichlar shu Amir Temurlar Bemalol sun'iy intellekt bilan hozir qaysidir qo'shiqqa aynan shunaqa suratlar bilan klip olsa Klip bo'lyapti-da. suratga Rauf Yaxshi, Parpiyev klip meker juda o'zlashtirgan. O'sha Instagramni ham ko'rsangiz, ko'p mana shunaqa narsalarni hatto chet el uchun ham Qo'yyaptilar, a? ishlayapti-da narsa. Chunki aktyorlarni ham ishlatmasa ham bo'lar ekanda. Ba'zi bir kliplarga Ha, shunaqa shunaqa, ko'rinyapti. shunaqa. Ya'ni bu yerda ham aktyorlar chetda qolib ketyapti. Shunaqa emas, salon soqolli bir yigit bilan To'g'ri. sochi sariq qiz bo'lish kerak, qizni ko'zi mana bunaqa bo'lish kerak deb bunda chizsa. Mana o'shani aytyapman, xuddi O'sha qiz trik aktordek ishlayapti-da u shunaqa yerda. bo'lyapti-da, ha.
O'shanga aytyapman, kimgadir xavf lekin solmaydimi? yaqinda aynan chet elda ham, U Gollivudda ham yengillashadi, ishi shunday. yengillashadi. Elon Musk bilan aynan Keanu Reeves aktyor, ular ikkalasi o'rtasida suhbat bo'lib o'tgan. Elon Musk aytgan, endi bo'ldi, sizni davringiz o'tdi, endi siz kerak emassiz degan vaqtda ham, lekin Keanu Reeves bir so'zni aytgan, baribir sizni sun'iy intellektingiz bizdagi yurakni, bizdagi hayotiy emotsiyani baribir bera olmaydi. Insonlar chunki baribir tabiiy va o'sha yerda tug'ilgan emotsiyani ko'rib, hayratlanishni baribir insonni taftani his qilganchalik his qila olmas ekanda baribir. Buni psixologlar, Yurak- olimlar ham yuraksiz, aytib ish o'tyapti. bo'ladi. Bunda yurak bo'lmaydi deb. Hamma narsa texnik tomonlama, hammasi zo'r Chet elu bo'lishi. Tramplar og'ish qilayotganlarini yasashyapti-yu. Baribir u yerda go'shtini keyin qovurib tagiga joyla olmaydi-da, baribir. Qilolmaydi. Chunki tabiiy odam mana shunday go'zal xato qilib va undan bilasizmi? Zavq oladi. Zavq oladi. Har tomonlama. Shunaqa oluvdim-da. Faqat va faqat zavqlanib yashash kerak. Zavqlanamiz, hozirgi reklamadan ham zavqlanamiz. Xo'p. O, albatta. Bizda aziz do'stlar, yana bir zavqlanish imkoniyati bor. Bu sun'iy intellekt emas, bu shunchaki siz va bizga qadrdon Rostakam bo'lgan reklama. rostakamiga reklama. I found the love for me, darling, just die right, follow my lead. I found the girl, beautiful and sweet, and never knew you were someone waiting for me. Bizdan olishda ham tayyor, buni albatta men emas, buni ko'pchilik bilan qildik aziz do'stlar. Yo'q, qo'shtirnoq ichida Dilniyoz tayyorladilar. Nimaga qo'shtirnoq? Nimaga nuqul qavs qo'shtirnoq ichiga meni qo'shishingiz keladi? Qo'shtirnoq ichida tayyorladingiz, lekin tayyorladingiz-ku. Tayyorladim-ku. Qo'shtirnoq ichida bo'lsa ham tayyorladingiz. Chunki sizdakalarni ko'paytirish kerak, shuning uchun qovus ichiga soldim. Rahmat, Afzal aka. U ham gonorar Qo'shtirnoq qo'shtirnoq ichiga. Qizil kitobga kiritmasak bo'lmaydi sizdakalar. Menimcha bu ketishda qizil kitob o'zini qizil kitobga kiritamiz. Xullas aziz do'stlar, nonushtamız tayyor. Ko'rdingiz, o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Bu juda ham tez tayyor bo'ladigan. Bunga nima kerak? Non kerak, ozgina pishloq kerak, keyin sosiska va 2 dona tuxum bo'lsa, ketma-ketligini bemalol ko'rdingiz degan umiddaman. Xohlasangiz sosiska qo'shmasangiz ham bo'ladi. Uni o'rniga kolbasa, O'zi pishirmasa ham reklamani yaxshi qiladi. Mahsulotlar qo'shmasdan ham. Siz ham reklamani zo'r qilarkansiz, qoyillik. Bilasiz-ku, xizmatlar litsenziyalangan. Pomidor qo'shsa bo'lar balki. Agar sizni tovarlaringiz ketmagan bo'lsa, bizga murojaat qiling. Xullas, guvoh bo'lganingizdek, bizda nonushta tayyor. Yop qo'yavering, keyinroq yeymiz hozir. Keyinroq yeymiz, bo'ldi, gap yo'q. Chunki vaqtimiz qisqa. Va buni yop qo'yish kerak. Bu tavsiyalardan biri, yana oshxonadagi bir tavsiya. Bananlarni qanday saqlash? Masalan, ularni salqin joyga qo'yish kerak ekan o'zi aslida. Lekin butun bir bananni, bir nechta banan bog'i bo'ladi-yu. Mana shunday xarid qilgan bo'lsangiz, folgaga o'rab qo'ysangiz, o'sha ushaydigan joyini o'sha hozir ko'rasiz. Rangi Videoda qorayib ko'rasiz. Qorayib ketmaydi. Keling, hozir videoda birgalikda tomosha qilamiz. Folgaga qayeri o'ralar ekan, o'sha ushaydigan bandi bor-ku. Mana shu joyi o'raladi. Hozir tomosha qilamiz. Marhamat. Qani marhamat. Ilib ham qo'yish kerak ekanda. Ilib ham qo'yish kerak ekanda. Mana folgaga o'rab, ilib ham qo'yish kerak ekan. Ilib ham qo'ysa ham bo'lar ekan. Ya u prosta anaqa joy egallamaslik uchun ildim menimcha. Ha, yo'q-e? O'rab qo'ysa bo'ldi. Oldin qovunlarni ham Yo'q, ilib qo'ysa ko'p saqlanar ekan. Yo'q, ko'p saqlanar ekan. Ilib balkim qo'ysa ko'p saqlanar. turgan joyi zaxa bo'lmasligi uchun bo'lsa kerak. ko'p narsani ilib qo'ysa, ko'p uzoq saqlanadi. To'g'ri. Qazilanadi, Qazilar, ayniqsa qazi, Esizdami? Go'shtlar, qazilar, tuzlar qo'yiladi. Ayniqsa qovunni ham masalan qishda osib qo'yilsa, uzum masalan, uzum ham osib qo'yilsa uzoq turadi. Qishda ham maza qilib tanovul qilishimiz mumkin. Ana, qarang, mana shunday sir-sinoatlari bor-da. Sirlarni bilib oldik. Endi qaytamiz, nimadir so'rayman deb aytayotganingiz. Yerda tursa zax bo'lib anaqa bo'ladi, zaxa bo'ladi, nima? Ehtimol. Og'irligi uchun. Dilniyoz boydan beri nimanidir hozir so'rayman deb aytayotgan. Endi ko'z tegmasin, mana bu aytib o'tdingiz, sun'iy intellekt chiqdi, kompozitorlar nima qiladi, qiynaladimi dedingiz? Yo'q, bu kishi ham bastakor, ham
yaxshi sozanda, ham yaxshi xonanda. Qolaversa hozir yana bitta san'atni sekin o'zlashtirayotgan ekanlar, guvohi bo'ldingiz. Beatbox. Beatbox bu ham bir yaxshi san'at. Sezon yo'q paytlari deyman-da. Nima edi u? Nima? Bular umuman hozir aranjirovka nima deb o'tiribdilar, aranjirovka anaqa. O'shani kishiga- tushuntirib bering. Yozadimi bastakor aranjirovkani? Anu mahallada bitta dollar sotadigan aka bordi. Aha. Afzal akamning o'g'illari ham aranjirovka qilyapti dedi. U tushunmadi-da, endi mana shular tushun bo'ladi. Aha. Ha, yaxshi dedi. Sen nimaligini tushuntirmaysanmi unga dedim. Bu musiqiy sayqal, Bu musiqiy muzika bezak. studiyada ishli muzika, u ham muzika yozyapti. Sen noqal tushunardi. Aranjyor Afzal akaning o'g'li ham aranjirovщик bo'lib qolibdi. Sen qanaqadir kasal ekan-da u deb. Afzal hammi dedi. Ha, Afzal akam oldindan aranjirovщик edi. Oldindan kasal edi Adasdan yuqqanda. Muzikalikni tushuntirmaysanmi? O'zbekning so'zi qiziq deydi-ku, ko'z tegmasin. Farzandlari ham o'zlarini yo'llaridan ketgan ekan. Farzandlari bilasizmi Qoyil nechta ekan. hitlarni yozdi. Mana oxirgi juda ham ko'p hit bo'lgan, musiqiy sayqal bergan Siqilma qo'shig'ini ham aynan bu kishini farzandlari musiqa bezakchi sifatida bo'lgan, lekin o'sha ta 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 solasini Birajanni o'zlari shu oltin qo'llari bilan bunday tebratib ko'z tegmasin. Mana nimaga mashhur Juda ham ko'p hit mana masalan musiqiy sayqal berilyapti hozirgi kunda, lekin o'rtadagi solalari chiroyli. Masalan, siz bizga yoqadigan o'sha joyini yoqib shunday kesib qo'ng'iroqqa chaqiruvga qo'yadigan joylari bor-ku, juda ham ko'pi aynan Afzal akaga Shuni tegishli. so'ramoqchi edimda, bastakor aranjirovka haqida, to'g'rimi? Aranjirovka. Yo'nalishi qaysi joyga nima musiqa qo'yasiz? Bastakor Mashhurbek o'zim qildim, bastakorlik o'zim bastalashni o'zi qilgan. Endi anu G'oyasi. she'rni ohangga solish boshqa narsa, keyin uni aranjirovka qilish. Aynan mana shu sola. Musiqiy sayqal hammasi Solasini chalib berganman endi men bu turbalarning ovozlari yana qala. Mana bitta qo'shiq bizda shunchaki hattoki yaratilmaydi. o'zim borman-ku yoningda ta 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 shu aynan Afzal akaning o'zlari. Qolaversa Na haqqim bor taronasi bor, Erkin Vohidov qalamiga mansub bo'lgan solalarni to'liq qilma deydi. Bu taom tayyor bo'lgandan keyin ustiga yana buni lompon shoh qilib bezagini berib ko'rsatadi-ku. Tuning qilaman, tuning. Bizda ham Jida gulimiz Ha, Jida qo'shig'ini gulimiz. ham Bastalab aranjirovka bo'lgan. Anvar Sobirov. Anvar Sobirov qo'shiqlarini. O'zi bolaligimizdan bilamiz, aynan sizni ijroyingizda seriallarda ijro etiladigan saundtreklar deyarli hammasi sizniki. Keling, agar hozir qarshi bo'lmasa, hozir yana bir serialni eslatamiz teletomoshabinlarimizga. Shu Opa-singillar serialida ijro qilingan Opa-singillar aynan shu. O'tirib bemalol Yerda o'tirib ijro etib to'lg'anib, bo'ladi. tebranib aytsak bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Agar qarshi bo'lmasangiz. Qani? Marhamat. Marhamat aziz do'stlar. Rahmat. Qoyil. Juda ham chiroyli tarona. Go'zal tarona. Buni yozilganiga ham ancha yil bo'ldi, adashmasam. 2013. 2013 ha? Shu paytlar. 12 yil. Qore, matematika, Qoyil. Logika, ancha yashaydigan qo'shiqlar bo'ladi. Bu yaxshi, zo'r. Ko'z tegmasin. Mana hozir ham tinglayapmiz, o'ylantirib qo'yapti-da. Serial yaxshi bo'lganda. Juda ham. Serialni yutug'i. Lekin qo'shig'i ham ta'sirli joyi Soundtrack, bor-da, to'g'ri. ta'sirli-da qo'shig'i ham. Ra'noxon to'g'ri aytdilar. Soundtrack juda katta rol o'ynaydi. Balkim. Yo endi Kamchiliklari yopib ketadi. Shu musiqa uchun ham ko'rishadi serialni. To'g'ri. Unda muhabbat bor. Bilsangiz bilarsiz aka. Biling, qarsaklar. Ko'rdingizmi kimdir Aytganingiz kelsin. kimdir uyg'otuvchi uchun chalib budilnik ishlab ketdi. Budilnik ishlab ketdi. Nimani Menimcha Instagram savolini boshida e'lon qilgandik-ku. To'g'ri javob bor bizda adashmasam. Bor. Kamolaxon eshitishimcha to'g'ri javob Kamolaxon yo'llabdilar. eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javobni yo'llabdilar va yuqorida biz aynan ko'rsatuvimizning boshida duet tarzida ijro qilgan she'rimizni misralarini muallifi O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufga tegishli edi. Juda ham to'g'ri topdingiz Kamolaxon, lekin ishlaydigan raqamingizni bermabsiz. Ko'p bezovta qiladi deb o'ylagandirsiz shekilli. Bog'lanishimiz mumkin edi. Bog'lanishimiz qiyin bo'ldi. To'g'ri. Yo'q, Tusha ham qilibmiz, tusha olmayapmiz. Mana hozir bizga yetkazishyapti xabarlarni. Biz jonli tarzda gaplashmoqchi edik va siz imkon bor edi, yaqinlarni tabriklab, ularga salom yo'llang degan niyatimiz bor edi. Mayli, keyingi safarga qoldi. Nasib qilgan. Keyingi safarga qoldi. Yana kelasi safar albatta birinchilardan bo'lib to'g'ri javobni yo'llasangiz, albatta ishlaydigan raqamingizni qoldirsangiz,
aloqa bog'lashga harakat qilib ko'ramiz. Mana shunaqada eshitib, gaplashib o'tirurmaysizlarmi o'zinglar? Yo'q. Sizda ham bor? Sizda-chi? Menga ham beringlar. Ustoz Sadatqoz Anvar Sanayev kelganlarida rejissyor bilan gaplashib o'tirsak, qarab o'tiribdi. Ha, Yo'q, biz Moziy bilan gaplashamiz. Siz bormidingiz? Yo'q, ba'zan javob berib shunaqa rejissyorlarga. Yo'q. Bizda ba'zi bir boshlovchilarimiz shunaqa oramizda bor edi. Ha, xo'p deb javob beraveradi. Samandar aka ekanligini aytmang ularga ham shunday. Mana bularda bor ekan. Samandar aka ekanligini aytmang shunda. Yo'q, Samandar emas, boshqa. Nima, sizda ham bormi? Menda ham bor. Siz ham javob berasiz. Bilishadi. Javob berish kerak edi. Savol Yo'q, bergan. gapirayotgan paytimizda hozir mana bunday bo'ladi yoki mana bunday qilmang yoki mana bunday o'tiring deganda, xo'p yoki mayli deb xo'p qo'yamizda. Tushunaman. Gaplashayotganimizda. Jonli efirni baribir o'ziga yarasha qonun qoidalari bor va albatta bu yerda vaqt Anaqaga ham berib qo'yish kerak o'zi mehmonga. Mehmonga ham berib qo'yish kerak, ha? Lekin baribir Bormi yana? Bor bitta. Sizga ham bersizlar. Lekin gaplasha olmaysiz, ishoning. O'xshashmay turinglar. Gapirayotganda Ketib gapirishadi. qoladi. Shunday. Biz endi necha yildan beri o'rganib qolyapmiz, ham gapirayotganda ham bu yerda ma'lumotlari ketib turadi. Shuning uchun sal yengilroq bunga Bilinadi, tajriba. bundoq gapirib xayolinglar boshqa yoqda bo'lib, bundoq chiqib ketasizlar-ku. Hozir bundan keyin mana bunaqada, keyin mana bunaqa deb turishadi-da. Bu hamma sirlarni oshkor etyapmiz-a. Yaxshi. Ayollarda bilinmaydi, sochi bilan anaqa qilingan-ku. Endi o'g'il bolalar biroz terminator bo'lib qolganligi endi. Havasingiz kelyaptimi, xohlasangiz? Anekdot bor, anaqa qilib. James Bond. Qo'shnisiniki chiqadi-yu, o'ris ayol. Qachondan beri muzika qo'yasan, o'chir kechasi tinchlik bormi yo'qmi desa, muzika qo'ymayapman desa, Mana hozir bir musiqa haftadan beri qo'yapsiz. tinchlik yo'q desa, qani sochingizni bunday qilib quloqda naushnik bo'ladi, bundoq mana qolib kesib desa, "Yo'q, bir hafta oldin yo'qotuvdim bu ekanda" chiqib ketadi. Undan eshitayotgan bo'lamiz ekan. AirPods quloqchinlari turgan bo'ladi. Bo'ladi. Boyagina aytib o'tdingiz, Afzal aka bitta narsa bilan shug'ullanyaptilar. Shu haqida batafsil tushuntirib bering. Dedingiz-ku. Beatbox o'sha bir narsa box emas, beatbox. Nargizaxon. Ertalab turiladi, anaqada bo'ladi? qiyin emas. Qani? Anu begovoy darushka bor, o'shani men orqa tomonda hozir qo'shib ham anaqa qilishyapti. O'sha begovoy darushkaning nari yog'ida mikrofon bo'ladi. Masalan, mikrofonda o'sha kolonka shundoq mana bunda ushlab turib, kimdir ashula aytayotganda muzikantlar yo'q bo'ladi-yu o'sha paytda. deb o'tirish kerak-da. Keling. Davom ettiring. Yaxshi ketyapsiz. Siz ashulasini ayting. Buyurtma bering, siz qaysi qo'shiq, qaysi musiqa? Farqi yo'q. Billa. Ritmni boshlasalar, yog'ini Yo, Nargiz ashula aytsin-da, siz bassni berib turasiz. Unday qilmanglar. Yaxshi bo'ladi. Qo'shiq aytgansiz. O'sha mikro hali ancha ishlash kerak. Bilasiz nima qilsa bo'ladi? Chaqpalayda aytgansiz-ku. Siz bilan mana shu beatboxni tez aytsangiz bo'ladi. Ayting. Musiqalar yozganmiz. Ayting mana unga. Ayting tez orada qo'shiq aytaman. Mana ayting. Bora musiqalar. Primera. Xo'p, ketdik tez aytish bilan. Rostdan, uydagilar biladimi? Aka ayting. Hayra. Ketdik. Ya bi gül nafsan gül ya bi gül nafsan gül qani nargiz ani endi tez aytish aytadi qishda kishmish pishmasmish kishmish pishsa qishmasmish Pishmasmish. Ha. Sizdan yaxshigina reper chiqargan. Rahmat aziz do'stlar. Biz ertalabdan eksperimentimiz har tomonlama oxiriga yetib bormayapti. Mayli. Bilardik oldindan. Biz kutgandik, biz bilgandik shunday damlar kelishini deydik-ku. Oxirgi yangilik, boya ham kadr ortida aytib o'tdingiz, yangi qo'shiq aynan bizning studiyamizda tug'ilgan, bizning studiyamizda aytilgan, bir necha bor aytilgan she'r yaqinda qo'shiq bo'lib, ham kliplari ham bir sun'iy intellektlar bilan adashmasam. Hali sir edi-ku. Siz endi qo'shni keyin solganingizni aytdingiz. Bir Uyg'on o'g'lim aytdik-ku shu yerda. Uyg'on o'g'lim, to'r o'g'lim she'rlari shu qo'shig'i ko'pchilik xonandalar bilan rejalashtiryapmiz. Xudo xolasa yaqin kunlarda. challenge bo'lsa ajab emas, ha? Challenge bo'lsa ham ajab emas. Ozodbek Nazarbekov boshchiliklarida katta loyiha bo'lyapti. Xudo xolasa kliplar qilib, boyga aytilgan sun'iy intellektlar, anaqalar bilan Juda yaxshi yangilik bo'ldi. Kutib qolamiz buni. Shunday, birinchilardan bo'lib premyerani aynan sevimli kunda qilsangiz xursand bo'lamiz. Chunki mana shu yerda tug'ilgan u she'r. Xudo Va xolasa. xayrlashamiz azizlar.
O'shanda xayrlashamiz. Shunda o'shanda emas, hozir ham xayrlasak Yo'q, yo'q, bo'ladi. hozir- Tilaklaringiz bo'lsa, Afzal aka, Hozir bemalol xayrlash- Menga mana qilib beringlar, men bilmayman. hozir beramiz. Ketayotganimdan. Sog' bo'linglar. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bugungi tez o'tib ketdi. Yaxshi insonlar bilan tez o'tadi. Tez aytishda tez o'tib ketdi. Yaxshi. Afzal aka, tilaklaringiz. Yurtimiz tinch bo'lsin. Ilohim. Hammanglarning oilangiz tinch bo'lsin. Sevimli kanalli ijodkorlari barchalarga omad tilayman. Shunaqa yaxshi ko'rsatuvlar ulashib charchamanglar. Safila bundan ham kengaysin. Rahmat. Oilangiz tinch bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Juda xursand bo'ling tashrifingizdan. Marhamat, endi qo'shiq bilan yakunlaymiz, a? Albatta. Albatta. Xo'p bo'ladi. Qani marhamat.